Assalomu alaykum. Bugun mana Max panellarni o'tishni boshlaymiz. Maxni ochib olamiz. Hop, menda уже ko'rsatilgan edi. Boshidan ko'rsatib o'taman. Hammada Max birinchi yozilgan paytda top, front, left va perspektiva ekrani turgan bo'ladi. Biz faqat perspektivada ishlaganimiz uchun perspektivani ekranini bosib turib, mana bu yerda kamera sozlamalari turibdi, ekran sozlamalari. Maximize viewport to'pini bosamiz. Mana bizga kattalashtiriladi. Shu bo'chi ekranimizni. Endi panellarni boshladik. Mana undo, bu orqaga qaytarish va kelgusi holiga qaytarish. Select object, obyektni ushlash uchun. Select by name, bu nomi bo'yicha. Bu tanlash. Kelinglar, bunaqa qilib dars qilib o'tgandan ko'ra mana ishlab o'rganamiz. Buning uchun ishda boksimiz. Select object. Obyektlarni ushlash uchun select by name. Birinchi box, ikkinchi box va uchinchi box. Nomi bo'yicha tanlayveradi. Bizga qachon ko'proq kerak bo'ladi? Biz mobilingda ishlagan paytimizda 3 xil obyektlar qilamiz, yonma-yon turadi. Lekin ularni ushlab olish qiyin bo'lgan vaqtlarda mana shunday foydalansa bo'ladi. Nomiga qarab, misol uchun mana biz mana ushlamoqchimiz. Keyin tanlasak, kesin ushlagan. Keyingisi bu videolaniya. Videolaniya ham yaxshi bo'ladi. To'g'richa holatda, dumaloq holatda yoki mana chizmoq holatida, hamda karandash holatida. Mana misol uchun chizmoq holatida tanlaymiz. Mana shuni ishlaymiz. Mana bu ikkitasi qolib, shu bizani chizmani ichiga kirgan obyektimizdan ushlab berdi. Tushunarli bo'ladi. Keyingisi window crossing. Mana o'zini rasm bilan ko'rsatib berdi. Bu agar mana bunaqa holatda turgan paytda biz select obyektni bosib turib videoga qilsak, o'sha kattaning ichiga kirgan obyektgina ushlab beradi. Agar biz uni yonlarga bosgan holatga keladi. Boshqa yana videoga qilamiz. Mana u ko'ryapti, lekin yashil va ko'k kubiklarimiz, bokslarimiz kirmayapti. Lekin baribir ularni ham select qilib ushlaveradi bizga. Ya'niki bu shu bizani videolaniyamizga kirmagan, to'liq kirmagan bo'lsa ham shu obyektda ushlaveradi to'lig'icha. Hop, keyingisi move. Select. Lekin tavsiya qilmayman. Select bo'ladi. Nega desanglar, mana misol uchun obyektlar bilan ishlayapmiz yoki tezroq ishlagan taqdirda bitta obyektni ushlagan paytimizda so'lga ketib qolishi mumkin. Unda yoki bizga bilinmay qolishi mumkin. Qanchadan millimetrga so'lga ketib qolgan. So'lmasligi uchun yaxshisi shu select obyektni o'zini bosib, shu obyektni tanlaganimda ma'qul. Bu surish uchun ishlaydi asosan. Endi bu yerda mana bunaqa strokalar berib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni buni x bo'ylab, y bo'ylab ahamiyat beringlar. Unda boshqa tomonda ishlaydi, faqat y bo'ylab. Keyingisi z bo'ylab, tepaga va pastga. Bizda mana bunaqa tomonlari bor. Biz agar bu tomonni o'sha yerda so'rsak, z va y bo'ylab.
bunaqa holatda bo'lsa, Z va X bo'ylab agar mana bu pastki qismdagi tema tanlab olsangiz, faqat Y va X bo'ylab harakat qiladi, tepaga ko'tarilib ketmaydi. Move bo'limi faqat shulardan iborat. Keyin bizni mana bu xatoga ham ahamiyat berishimiz kerak. Значок nimani bildiryapti? Значок mana bu ruchkamizda bo'ladi. Biz mashq holatda turgan paytda bu yoqdan ham o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun biz shu nuqtaga, mana bu asosiy nuqtaga kelmoqchimiz. 0 0 va 0 desak, asosiy nuqtaga keldi. Agar biz mana bu значокimizni yana nimaga bossak, mana bu holatga keladi. Bu obyektimizning turgan joyiga nisbatan surishimizni o'zgartirishimiz mumkin joyini. Misol uchun bu yoqqa 5 emas, 1 sm beramiz. 1 sm X bo'ylab bunga. Yana 5 sm beramiz. Yana 5 sm bo'ladi. Endi mana shu joyiga Y bo'ylab 4 sm beramiz. Mana bu yoqqa solamiz. Aniq o'lcham versiyada shu bo'ylab yana 0 ga tushib qoladi. Chunki u o'zini joyini juda определить qilib oladi, ustasiga yetganda. Va shunga nisbatan siz yana o'zgartirish bo'lishingiz mumkin. 5 sm, 2 sm hokazo. Buni o'chirib qo'yamiz. Yana joyiga qaytaramiz. Holatda tursa, keyin move select and move o'tdik. Keyin esa rotate. Bunda ham tavsiya qilaman. Select deb yozib qo'ygan. Select boyiga o'tgandek har xil nojo'ya harakatlar qilib qo'ymaslik uchun select o'zini bosib obyekt tanlagan ma'qul. Rotate faqat aylantirish uchun ishlatiladi. Aylantirganda bu tomonga bunaqasiga aylantirishimiz mumkin. Bunda ham pastiga xuddi boyiga nastroyka bo'yicha 0 ga to'g'rilaymiz. Yana 0 ga to'g'rilaymiz. Yana 0 ga to'g'rilasa o'z holatiga keladi. Yana mana bu holatga keltirib turib, misol uchun X bo'ylab yo'q, 45 emas, 90 deylik. 90 gradusga yotib berdi bizga. Endi apparatga qaytarmoqchimiz. Uni uchun minusda 90. Xo'p, keyingisi select and uniform. Bu obyektimizdan kattaga kichkina qilish uchun chutamiz. Mana mashq holatida agar shu burchaga olib kelib turib, shu uch tomonlama sal blokka tushgandan keyin biz ishga bosib kattalashtirsak, har tomonlama kattalashadi obyektimizni. Yana kichaytirdim. Bunda ham X bo'ylab cho'zish mumkin, Y bo'ylab cho'zishimiz mumkin va Z bo'ylab cho'zishimiz mumkin bo'ladi. Va mana bunaqa joyga ahamiyat berasizlar. Z va X. Bunda shu Z va X bo'ylab kattalashadi. Z va Y bo'ylab va X va Y bo'ylab kattalashadi. Keyingi mavzularimizda yana ko'rishguncha